Yana bir yol transport hodisasi haqida. Jizzaxda maktab o'quvchilarini olib ketayotgan avtobuslar ishtirokida yol transport hodisasi sodir etildi. Ma'lum bo'lishicha o'quvchilar Samarqand shahriga sayohat uchun olib borilgan va qaytishda G'allaorol tumanida haydovchilarning belgilangan masofa saqlamasligi bir avtobus ikkinchisining orqa qismidan borib urishiga sabab bo'lgan. Joriy yilning 17-aprel kuni soat 17:00larda Oybek Omad Trans mas'uliyati cheklangan jamiyatiga tegishli Asia Star rusumli avtobus o'quvchilarini Samarqand shahridan sayohatdan olib qaytayotgan vaqtda G'allaorol tumani hududidan o'tgan Toshkent Termiz M39 avtomobil yo'lining 1018-kilometrida keskin tormoz bergan. Ushbu avtobus bilan bir jamlanma safida bo'lgan Jizzax Avtotrans servis mas'uliyati cheklangan jamiyatiga tegishli ikkita SAZ rusumli avtobuslari belgilangan oraliq masofani saqlamay yurgani sabab birinchi avtobus ortidan kelib urilgan. Natijada Sharof Rashidov tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 10-chi umumiy o'rta ta'lim maktabining 2 nafar 8-chi sinf o'quvchisi yengil tan jarohati olib, Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Jizzax filialida ularga birinchi tibbiy yordam ko'rsatilgan. Yaxshiki boshqa hech kim jabrlanmagan. Ushbu holat yuzasidan Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari hamda viloyat xalq ta'limi boshqarmasi mas'ullari ishtirokida barcha tuman xalq ta'limi bo'limlari bilan video muloqot tashkil etildi. Unda ta'kidlandiki, olib borilgan o'rganishlar natijasida yo'l transport hodisasida ishtirok etgan SAZ rusumli avtobuslar Zardor tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli 2-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi rahbariyati tomonidan yollangani, maktab mas'ullari o'quvchilarni o'zboshimcha chalik bilan tegishli davlat organlari ruxsati va kuzatuvisiz xalq ta'limi bo'limini ogohlantirmasdan sayohatga olib borishgani ma'lum bo'lgandan so'ng xavfsizlik choralarini ko'rish maqsadida yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan sayohatga borgan boshqa avtobuslardan iborat jamlanma safiga qo'shib olingan. Ammo shunda ham yo'l harakati qoidalariga beparvo qaralgani sabab yo'l transport hodisasi sodir etilgan. Bolalarimizni kerakli hujjatlar rasmiylashtirmagan holatda kerakli organlar, xususan o'sha ichki ishlar tuman xalq ta'lim bo'limini, viloyat xalq ta'lim boshqarmasini ogohlantirmagan holatda o'zi boshimchalik bilan chiqib ketgan xodimlar haqida fikr mulohazalar yuritildi va bularga bugun ertalabdan viloyat xalq ta'lim boshqarmasi boshlig'i huzurida ular bilan chaqirib alohida suhbat qurildi. Mehnat qonunchiligi doirasida maktab rahbarlariga ogohlantirish berildi va mas'uliyatsizlik qilgan xodimlar ishdan olish bo'yicha choralar ko'rildi ularga.